Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kadırganlar, kurmatli akılkeler, ofasimgiller, otakallar, onakallar, parçalarımızın bugünkü Arafat günü de digen ibadetlerimizin Allah kabul kılsın. Tüm dünya Müslümanlarına bu birlik, bu birdemlik bilen özü müsratını, nimetini yağdırsın. Şunga o'xshagan ibodatlarda bir-birimizga yelkadosh ekanligimizni hayotda ham ko'rsatish nasib qilsin. Do'stlar, Arafat tog'idan chiqib, shom, ya'ni quyosh botishi bilan yo'lga chiqib, Muzdalifa vodiysiga keldik. Muzdalifa arab tilida o'sha jam holda yurish yoki assalomu alaykum yoki birgalikda duo qilish yoki kechasi yurishga aytiladi. Kechasi yurishga. Kechqurun tushganlik uchun jamoat bo'lib chetga kelib Allohga duo qilganligi uchun Mash'aril Harom nomini olganligi uchun ham Muzdalifa deb nomlangan deydi ulamolar. Qur'oni Karimda Alloh taolo Arafat tog'idan tushib kelishlik haqida oyatda zikr qilgan. فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِنْ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ degan. Ya'ni bizni mana shu haj ibodatlarimizdagi ta'limotimizni payg'ambar alayhissalotu vasallam o'rgatar ekan, oldin sizlar buni bilmasdinglar, adashib yurgan edinglar, qanday ibodat qilishlikka ham sizlarda ya'ni to'g'ri yo'l yo'q edi. Biz sizlarni hidoyat qildik adashganinglardan keyin. Arafatdan tushgandan keyin, ya'ni faida afattum min arafat. Arafatdan top-top bo'lib tushib kelganinglardan keyin fadkurulloha indal mash'aril harom degan. Mash'aril haromda Allohni zikr qilinglar degan. Mana shu mash'aril harom shu. Men sizlarga buni ko'rsataman mana. Hamma kelib bu yerda nima qilyapti? Tosh yig'iyapti. Bugun mana shu joyda yotish musulmonlarga vojib. Ulamolarning o'rtasida ba'zi fiqhiy masalalar bor. Muzdalifada yotmagan odam kafforat to'laydi. Jinoyat qilgan bo'ladi, ya'ni kafforat. Alloh nasib qilsin barchangizga. Mana shu vodi shu. Bu Mino bilan Arafatni o'rtasidagi yer. Arafatda qancha turiladi? Arafa kuni peshindan to quyosh botguncha turiladi. Arafa kuni peshindan quyosh botguncha turiladi. Peshinni jam'u taqdim qilib o'qiladi, asr bilan qo'shib o'qiladi. Keyin quyosh botishi bilan o'tdan chiqib, Arafatdan chiqib, Mash'arul Haromga, ya'ni Muzdalifaga kelinadi. Shom o'qilmaydi, to Muzdalifaga kelguningizga qadar. Shomni o'qimaysiz. Abdullah bin Mas'ud radhiyallohu anhu'dan qilingan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, "Men Nabiy sallallohu alayhi va sallamni har bir namozni o'z vaqtida o'qiganlarini ko'rdim. Illo hajda, Arafotda peshinni bilan asrni peshinni vaqtida o'qidilar, shom bilan xuftonni Muzdalifada xuftonni vaqtida o'qidilar" deganlar. Mana shunga ko'ra, ya'ni Muzdalifaga kelib mana shomni o'qidik. Mana bu yerda ham ko'pchilik kelib, yangi kelib, jamoat bo'lib shom bilan xuftonni qo'shib o'qishyapti. Bu yerda mana tosh yig'iladi. Tosh mana hamma odam tosh yig'yapti mana. Hamma odam tosh yig'yapti. Ayollar, erkaklar. Nimaga? Ertaga bu yerdan chiqib, Bomdodda o'qigandan keyin Minoga qaytib boramiz. Minodan keyin tosh otgani chiqamiz. Alloh nasib qilsa, u joylarda ham imkon qadar sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman. Alloh taolo barcha niyat qilgan yoru dost birodarlarimizga nasib qilsin. Arafatda turib duo qilish, Minodan chiqib shaytonga tosh otish, Muzdalifada mabit, ya'ni kechqurun uxlab, ya'ni dam olib, Bomdodga toshlarni yig'ib duolar qilish nasib qilsin. Mana bu yerda mana o'rgatyapti nima qilish kerakligini. Turklar bilanmiz asosan, turklar. Juda ko'p kelibdi, 90 mingta odam kelgan rasmiy.
Bundan taşqari ham bir 10 ming kelgan bo'lsa kerak. 100 ming yaqin turklar bu yil haj qilyapti. Bu yil boshqa paytdan ko'ra ko'p deyishyapti, lekin qarang. Muzdalifaga odam sig'dirishini qarang. Mana Muzdalifada odam juda ham tiqilinch emas. Ben sizlerle aytib qo'yay dedim. Duolaringizni eslanglar sizlar ham, biz ham sizlarni duolarimizni esladik. Nima duo bizga xohlagan bo'lsa, Alloh taolo o'sha yerga 10 barobar ustunini bersin dedik. Natijada do'stlar g'animatda, dushmanlar xasorada qolib ketdi. Alloh xayr bersin barchalarni Alloh yo'lida, Allohni itoatida bo'lganlar uchun yaxshi ko'ramiz. Allohni yaxshi ko'rganimiz uchun Alloh yaratganlarni yaxshi ko'ramiz. Dunyoda, oxiratda, jannatda ham bildirishdan nasib qilsin. Duo so'raganlar ko'p ekan, juda ham hammalaringizga duolarimizni Alloh taolo ijobat qilsin. Hammalaringizlar haqqingizda. Alloh taolo iymonimizni salomat qilsin, qarzdorlarga najot bersin, bemorlarga shifo bersin. Musofirlarni Alloh taolo sog' salomat qilsin. Farzand kutayotganlarga farzand, farzand istayotganlarga farzand, turmush qurmoqchi bo'lganlarga turmush, turmushga chiqmoqchi bo'lganlarga Alloh taolo solih joylardan nasib qilsin. Yoshi ulug'larimizni umrlarini barakotli duolarini ijobat ibodatlarini Alloh qabul qilsin. Ahli ilmlarimizni Alloh taolo umrini ziyoda, xalqqa bo'lgan manfaatlarini ziyoda qilsin. Talibi ilimlerini, zihirlerini açsın. Dünyanın hemen burçakıdan kegen adamlar, hemen burçakıdan. Yani hayat şüptüm ezek ile, faklayan adam, faklayan da yok. Yani, hemen dünyada, hemen cöyden bu. Bu da mabit değildi, mabit degeni keçkonu uklaş geydiler, yok şüptü. Dam aladıken cöy. Yatıp, bazakılıp dam alınadı. Hop. Dua kılıyeti ödük. Yenge iş bakışa ki Allah Teala barakat versin. Yangi joy ochganlarga barakot versin. Yangi yemakxona, taomxona ochganlarga ham barakot versin. Ishlarini rivojlantirib versin. Yurtimizni Alloh taolo do'st ko'zida, kuchli dushman ko'zida, ya'ni fitnasidan uzoq, yer va osmondan bo'ladigan balolardan muhofaza qilsin. Yurtimizda bo'layotgan islohotlarga Alloh taolo o'zi quvvat ato qilsin. Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah'a İmam Bukhari ordenini verilirdi. İmam Bukhari ordeni. Bu üçün alahıda Prezident Canapları'na teşekkür ettim. Çok mülahaza kılardık. Hazret Rahimahullah'ını kimdir kadırlaşı, kimdir o kişiye orden verilmiş, muhtacmaz o kişi. Kıyan hizmetlerini Allah Teala ümmetki kursatı tuturdu. Bundan taşkarı bu kişiye şuna hangi ihtiram kursatış? Prezident janoblarini diyonatli, vicdonli odamligini, ahli ilmlarini hurmat qilishligini ko'rsatadi. Alloh taolo bu kishini ham qilayotgan ishlarida o'zi yordamchi bo'lsin. Ko'p imtihonlarni boshidan o'tkazdi. Shu kishi prezident bo'lgandan keyin qancha balolar, musibatlar keldi. O'shalarni tepasida imtihon bo'lar ekanda odamga. Shu odam xalqi deb, millati uchun qayg'urib harakat qilib yotibdi. Har tomondan islohotga harakat qilib yotibdi. Alloh taolo bu islohotda yon atrofidagi odamlarga ham o'zi kuch quvvat madad versin. Dushman albatta bo'ladi. Bunaqa odamlarning dushmani bo'lishligi tabiiy. U dushmanlarini o'ylayotgan xiyla makrlarini Alloh taolo o'ziga qaytarsin. Bo'layotgan islohotlarda Alloh taolo o'zi kuch quvvat bersin. Barchalarimizni diyonatimizni o'zi barqaror qilsin. Alhamdulillah. Rahmat. Alhamdulillah. Rahmat sabrlilar. Barchalarimizni shu yurt, shu mamlakat uchun hissa qo'shadigan yaxshi ishlarda yelkadosh bo'lishimizni Alloh taolo nasib qilsin. Yurtimizdagi harbiylarni Alloh taolo o'zi asrasin, dushmanni o'qidan asrasin, millatni himoya qilaman deb harbiylar chegaralarda o'tirishdi. Ularni haqqiga ham duo qildim. Yani hozir ham shu duoni aytib qo'yaydim men. Tibbiyot sohasida ishlayotgan vijdonli doktorlarimizga Alloh taolo o'zi muvaffaqiyatlar ato qilsin. Xalqimizni sog'lig'i to'g'risida jon kuydirayotgan bu doktorlarga Alloh taolo o'zi ishlariga rivoj, oilalariga salomatlik qilayotgan ishlarida muvaffaqiyatlar bersin. O'qituvchilarni, millat vijdonlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshi farzandlar tarbiya qilib, millatga, xalqqa taqdim qilishlarida
o'zi kuch quvvat ato qilsin. Ularni ham ishlarida muvaffaqiyat, yurtimizda ularga ham e'tiborni Alloh taolo o'zi rivojlantirsin. Xalqimizni, avlodlarini tarbiya qilishda ularni Alloh taolo g'ayratli, shijoatli qilsin. Undan tashqari GAI xodimlarini, yo'l harakati qoidalarini himoya qilib turgan, shu xalq uchun yo'l xavfsizligini ta'minlayotgan barcha xodimlarga, vijdonli yigitlarga, qizlarga Alloh taolo o'zi qilayotgan ishlarida muvaffaqiyatlar, ajr savoblar, millatni qonunga amal qilishidagi sa'y harakatlariga Alloh taolo o'zi nusratlar ato qilsin. Ichki ishlar xodimlari, xavfsizlik xodimlari, bularni barchalarini millat ichidagi jinoyatga qarshi turishda o'zi shijoat, g'ayrat, qahramonlik, fidokorlik ato qilsin. Bularni sa'y harakatlari bilan uyimizda bemalol yotibmiz. Shularni qilib yurgan yaxshi fidokorliklari sababli o'g'ri uyingizga kirib kelmayapti. Qotil qotilligidan qo'rqayapti. Mana shunaqangi o'g'ri millat uchun to'g'ri xizmat qilayotgan fidokorlarni Alloh taolo ishlariga muvaffaqiyat ato qilsin. Yana kimlar? Shoferlar. Xalqimizni uzog'ini yaqin qilayotgan, xizmat qilayotgan shoferlarga Alloh taolo o'zi kuch quvvat ato qilsin, yo'llarda o'zi muvaffaqiyat qilsin. Ahillariga halol kasb rizq topishlarida o'zi yordamchi bo'lsin. Qassoblar, bugun juda ko'p qassoblarni kishiga bizni ishimiz tushadi, muhtojmiz. Alloh taolo ularni ham qilayotgan ishlarida muvaffaqiyat bersin. Dehqonlarimizni dehqonchiligiga Alloh taolo baraka bersin. Chorvadorlarimizni chorvalariga Alloh baraka bersin. Bizni iqtisodimizga harakat qilayotgan tijoratchilarimizni Alloh taolo halol sidiq tijoratlarini o'zi rivojini bersin. Sportchilarimiz, shaxmatchilarimiz, futbolistlarimiz millatni bayrog'ini, yurtni bayrog'ini baland ko'tarish uchun harakat qilayotgan to'g'ri sportchilarimizni barchasiga Alloh taolo o'zi muvaffaqiyatlar ato qilsin. Hop.